Assalomu alaykum. Ko'rganda mashalloh deb qo'yasizlar. Tojikiston, Dushanbe. Mana bu Xitoydan kelgan yemlarimiz. Haydarov Nazirjon, Ma'rufjon o'g'li. Shu ko'limiz 90 sotikli, 1 gektar chiqmaydi. Shekka 15 mingta tovarni balig'imiz bor hozir. 15 mingta baliq solganmiz. Sredniy vес 300-350 gram bo'lgan. Mana 120 kun ovqat yedi. Ovqat o'sha tovuqni atxotlaridan yegan. Mana hozir endi sotishdan oldin so'y ko'rim beryapmiz. Yana ham go'sht sifatini yaxshilash uchun, o'zi ham yaxshi-yu, yana ham. Hozir sredniy vesi shu 15 mingta balig'imizni 1 kilo 800, 1 kilo 900 ga yotyapti. Mana bunisi ham xuddi shunaqa. Bu ham shunaqa 15 mingta. Bu ham tashalaganda 300-350 gram. Bu sredniy ves 1,5 kiloga yotyapti. Bu kamgina, bu ko'limiz chuqurroq, suvi sovuq bo'lib qolganligi uchun. Bu ham 15 mingta. Mana so'xoy ko'rim yeyishni boshlaganiga endi 4 kun bo'ldi. Bu ham 15 mingta. 1 gektar chiqmaydi ko'llarimiz. Bu ham shu 120 kun ovqat yeyapti.